shundoq turishida mehmonlarga olib kirsanglar ham zo'rda. Bu yerda qizib turgan yog'ga endi piyoz sovuramiz. Qaraydi, piyozni solgandan keyin sразу tuz sepiladi. Piyoz tezroq o'lishi uchun. Tuz piyozni tez o'ldirib beradi, tez qizartirib beradi. Har xil joyga sepdim. Endi bu qovurilgandan keyin bu yerda boyaga artib qo'ygan kartoshkalarimni figurniy pichoqda to'g'ri oldim, o'rtacha shaklda. Keyin qizargandan keyin buni solib qizartiraman. Ozgina qizartiradigan solib, yaxshilab aralashtirib suv solib qo'yaman. Bu yerda lo'li kebabni qilgungacha bu yerda qaynab turadi, shira tortib turadi. Keyin tugib tayyor qilib qo'ygan narsalarimizni terib, dimlab qo'yamiz. Lo'li kebabni ham duxovkaga tiqib qo'yamiz. Koreyka ham, kabob ham, mama asatchi ovqatimiz ham hammasi pishadi. Keyin bittada shu uzun taxtaga chiroyli qilib terib chiqamiz. Tayyor bo'ladi. Qaranglar, o'sha piyoz qizardi. Oldi ham. Endi kartoshkani solamiz. Buni ham bitta aylantirib, ozgina qizargandan keyin o'sha bu yerda qizartiradigan solamiz. Ozgina qovurilsin. Qaranglar, menda qizartiradigan yo'liguvchi hozir mana bitta baqlajon tomatli sousligi bor ekan. Kabachkini hozir shundan foydalanaman. Sizlar xohlasanglar qizartiradigan soslar ham bo'ladi. Men hozir shundan foydalanaman. Yana ham shirinroq chiqadi. Qaranglar, o'tidan sal qovurildi. Endi suv sovuraman. Zeta 1 litrcha suv. Endi buni qaynatib ko'p qo'yaman. Bu o'sha bitta piyoz, turetskiy shashligi, lo'li kebab deyiladi. Shu kerak emas joyini olib tashlaysizlar. Shu chopperlarni tishi o'tadigan qilib kesib olib, mayda qilib chopper yordamida maydalab olasizlar. Buni maydalab, keyin bunga qo'shaman. Spetsiyalar qo'shiladi, ozgina nonni talqoni qo'shiladi-da, yaxshilab uriladi. Endi buni chopper qilib olishim kerak. Qaranglar, mana shunaqa maydalanadi. Olib bunga solamiz. Piyoz solindi. Endi ozgina non talqonini ko'rasizlar. Shuni noniga solamiz. Endi ozgincha yog', ko'p emas, suyulib ketishi mumkin. Nomiga yog', tuz, oregano bilan murch. Paprikalar kerak emas. Keyin murch. Endi yaxshilab urib masaj qilish kerak. Tayyor. Endi buni bir sixlab chiqamiz. Bizga mumli pachkalar kerak bo'ladi. Hammasini tayyor qildim. Mana shunaqa bo'ladi. Yaxshilab siqib qilasizlar. Sekin solib chiqamiz. Qaranglar, qovurgandan keyin orqa oldini qizartirgandan keyin pergament solingan listga qo'yasizlar. Terib chiqqandan keyin ustiga ham pergament yopasizlar. Nimagaligini hozir qovurib olib yana bir marta tushuntiraman. Buni qaranglar, qizartirib qovurib oldim. Shirali bo'lish uchun bitta qovurib olasizlar. Keyin folga solingan listga qo'ydim. Endi qaranglar. Ustiga ham folga yopasizlar. Sababi sochniy bo'lib pishadi. Ani duxovkada orqa yoqdan issiq urganda qurib ketmaydi-da. O'zi hozir shundoq ham suvi chiqadi. Agar buni yopmasanglar, o'sha chiqargan suvi qurib ketadi. Hozir ustini yopsak, suvi bilan birga sochniy bo'lib pishadi. 180 gradusga где-то 25-30 minutga tiqib yuborasizlar.
180 gradusga 25-30 minutga qaranglar, o'rtasiga qo'yganman. Tepadan ham pastdan ham issiq uradi. 180 gradusga 30 minutlar atrofiga. Qaranglar, уже hamma narsamizni tayyor qilib oldik. Yarim soat 40 minutgacha o'tdi-da oradan. Koreykamiz davno pishib bo'ldi. Buni tiqib yubormasdan oldin koreykani уже duxovkadan oldim. Hozir sovib уже tayyor bo'lib turibdi. Sovib ketmadi unaqa. Bu yoqda o'sha shashlichalarimiz ham tayyor bo'ldi. Suvlari o'zi bilan bo'lib sochni bo'lib pishgan. Bu yoqda bo'yi dimlab qo'yganimiz ham tayyor. Hozir go'shtlarni kesib, shashliklarni taxlab, buni ham bunga qo'yib, chiroyli qilib yasatib bo'lgandan keyin yana sizlarga ko'rsataman. Mana qaranglar, уже chiroyli qilib yasatib oldim. Endi qanaqa yasatish o'zingizlarning ideyangizga bog'liq. Bu yoqda karomli o'raganimiz, bu yerda tokda bu jo'xori, tayyor jo'xori sotib oldim. Xohlasanglar o'zingizlar qaynatib qilsanglar ham bo'ladi. Bu yerda o'sha lyuli kebab deyiladi, shashlik. Bu yerda kartoshkalari, bu yerda mana koreykamiz prям sochniy bo'lib pishgan. Marinovkaga bog'liqda o'zi. Bu yoqda chiftelimiz, bu yoqda o'sha golubtsilarimiz. Bu yoqda sho'rvasi ikkita chetda. Shunday turishida mehmonlarga olib ko'rsanglar, ham zo'rda, yoqimli ishtaha.